Bugun biz O'zbekiston Respublika valyuta birjasida qanday muhit yaratganimiz haqida so'zlab beramiz. Bu yerda ish faqatgina kasb emas, balki inson uchun qadrli bo'lgan barcha jihatlarni qamrab oladi. Sog'liq, ruhiy holat, oila va kelajakka ishonch. Biz ishonamiz, kompaniya muvaffaqiyati odamlarga g'amxo'rlikdan boshlanadi. Shuning uchun ham biz xodimlarimiz o'zini ishda ham, hayotda ham erkin, ishonchli va baxtli his qilishi uchun barcha sharoitlarni yaratamiz. Amalda bu qanday ko'rinishda bo'ladi? O'zRVBda inson sog'lig'i birinchi o'rinda turadi. Har bir xodim va uning 2 nafar yaqin qarindoshi ixtiyoriy tibbiy sug'urta bilan ta'minlanadi. Bu nafaqat xodimga, balki uning oilasiga ham xavotirsizlik va ishonch hissini beradi. Ushbu tibbiy sug'urtadan mamlakatimizning barcha hududlarida foydalanish mumkin. Shuningdek, xodimlar uchun 1 yilda bir marotaba kompaniya hisobidan to'liq tibbiy tekshiruvdan o'tish imkoniyati yaratilgan. Bu orqali xodimlar o'z salomatligini muntazam nazorat qila oladi, kasalliklarning oldini olish imkoniyatiga ega bo'ladi va o'zini yanada xotirjam his qiladi. Maqsadimiz har bir xodim o'zini va yaqinlarini himoyalangan va qo'llab-quvvatlangan holda his qilishidir. Chunki sog'lom xodim muvaffaqiyatli kompaniyaning asosidir. Sog'lom turmush tarzi O'zRVBning asosiy qadriyatlaridan biri. Biz xodimlarimizning jismoniy faolligiga katta e'tibor qaratamiz. Shuning uchun erkaklar va ayollar uchun alohida sport zallari tashkil etilishi rejalashtirilgan. Bu yerda har kim o'zini qulay his qilib, salomatligiga g'amxo'rlik qilishi mumkin bo'ladi. Biz jamoaviy sportga ham alohida e'tibor qaratamiz. Birjaning o'z futbol jamoasi mavjud. U nafaqat sog'lom hayotni targ'ib qiladi, balki xodimlar o'rtasida do'stlik va jamoaviy ruhni mustahkamlaydi. Birgalikda mashg'ulotlar va o'yinlar orqali hamkorlik, ishonch va birlik yanada kuchayadi. Shu bilan birga, hozirgi kunda birja hududida zamonaviy oshxona qurilmoqda. Unda nafaqat mazali, balki sog'lom va muvozanatli taomlar taqdim etiladi. Bu qadam xodimlarimiz uchun qulaylik va to'g'ri ovqatlanish imkoniyatini yaratishga qaratilgan. O'zRVB uchun sog'lom turmush tarzi bu faqat sport emas, balki salomatlik, qulaylik va birdamlikni uyg'unlashtirgan hayot tarzi. Rivojlanish imkoniyatlari O'zRVBda chegara bilmaydi. Biz xodimlarimizning bilim va ko'nikmalarini doimiy ravishda oshirib borishni qo'llab-quvvatlaymiz. Shu maqsadda birja huzurida zamonaviy o'quv markazi faoliyat yuritadi. Markaz faoliyati doirasida mutaxassislar malakasini oshirishi, yangi bilimlar egallashi va zamonaviy talablarga moslashishi mumkin. Ish joyining o'zida chet tillarini o'rganish imkoniyati esa xodimlarimizning global maydonda erkin muloqot qilishi va kasbiy sohada yangi eshiklarni ochishi uchun xizmat qiladi. Bundan tashqari, biz shaxsiy rivojlanishga katta ahamiyat beramiz. Masalan, ayollar klubi tashabbusi orqali xodimalarimiz liderlik qobiliyatlarini rivojlantiradi, o'z-o'ziga ishonchini mustahkamlaydi va yangi imkoniyatlarga yo'l ochadi. O'zRVB falsafasi oddiy. Inson doimo e'tibor markazida. Sog'liq, oila, rivojlanish va kelajakka ishonch biz uchun eng katta qadriyat. Shuning uchun ham O'zRVBda ishlash bu faqat karyera emas, balki hayot sifatini oshirish demakdir.